Qancharbob qishlog'ida 9-chi maktabning eski binosini o'rniga zamonaviy 460 o'rinli maktab binosini yangidan qurdik. Akva oynalar o'rnatildi, MDF eshiklar o'rnatildi, isitish tizimlari zamonaviy tipda qo'yildi. Binoning fasad qismiga yozda salqin, qishda issiq bo'ladigan balzatlar o'rnatilib, shuvoq ishlari bajarildi. Hozirgi vaqtda ichki devorlarda pardozlash va bo'yoq ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari qo'shimcha mini stadionlari qurdik. Keyin 8 o'rinli hojatxona qurildi. Zamonaviy o't o'chirish sistemalari qo'yildi. Hozir har bir sinfxonalarga alohida kuzatuv kameralari o'rnatiladi. Maktab atroflari temir panjara bilan o'raldi.